Mobilograflar, ko'chalarda bugun bayram. Yangilik DJI Osmo 8 P'si keldi Aktechga. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Super narxlarda, akalar. Sizlarga bitta ochib issig'ida yangilikni ko'rsataman. Endi DJI'ni juda yaxshi bilishadi o'zi. Yangi, xudo xohlasa. iPhone deb otiladi bu jonivor ham şey. Xo'p, akalar, nima yangiliklar bo'lgan, bitta sizlar bilan ko'ramiz. Hali o'zimiz ham ko'rmaganmiz. Narxlari qiziq bo'lsa, bemalol O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. So'ra olasizlar, kommentariyada yozamiz narxlarni. Narxi ham juda ham arzon narxda chiqaramiz, xudo xohlasa. Yangiliklari ko'p deyishyapti endi 8da. Qopchasi doimgidek va stabilizator. Mana o'sha yangiligi, 8P'da asosiy yangiligi displeylik qo'shimcha, ha, pultlari alohida ham ishlasangiz bo'laveradi. Bu juda ham qulaylik beradi. Qolgan joylari, xudo xohlasa, o'sha mana taydan o'zini tripodlari ham o'zgaribdi, lekin boshqacha qilib qo'yibdi, ancha ixcham. Ha, alohida alohida kelib chiqadigan. Ha, selfi ham bo'ladi. O'sha mashhur DJI 8P. Birinchilardan ishlataman desangiz, arzon narxlarda Aktechdan bemalol xarid qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Bosa olasizlar.